Bitta savol beraman, bizga ilm bo'lib qolishligi uchun. Shunday aytib ketsam ham bo'ladi, unda esinglardan chiqib qoladi. Xo'p, Rasulullohning 4 ta qizlari bo'lgan, to'g'rimi? 11 ta ayollari bo'lgan nikohlangan. 11 ta. Nima uchun? Hadicha onamiz, mana Fatima onamizning onalari Hadicha onamiz, Rasululloh yaxshi ko'rgan ayollari Oysha radhiyallohu anha onamiz. Shuncha onalarimiz turib, nimaga faqat Fatima onamizga jannat ayollarining sayyidasi maqomi berilgan? Qolgan ayollarga emas. Rashk qilmaganlar. Sabr. Yo'q. Ha? Yo'q, sabr. Fatima onamiz Rasululloh qizlari esinglardan chiqarmanglar, ayollar emas. Yo'q. Topolmadinglar? Marojni qarz bo'ldinglar. Esinglarda qolsin. Fatima onamizga sovchi keladi. Shuning uchun u joyda qisqa qilib aytib ketdi. Sovchi kelganda Fatima onamiz so'raydi, "Dadajon, mahriga nima bor ekan?" desa, payg'ambar alayhisalom aytadiki, mahriga 180 tilla berdi. 90 tillaga sizga mahrga ajratdik, 90 tillaga dasturxon yozadigan bo'ldi. Mahriga rozi emasman deydi. Shu payt Jabroil alayhisalom tushadi, "Yo Allohning rasuli, Fatimani mahri uchun Alloh jannatni beryapti" desa, Fatima onamiz nima deydi? "Rozi emasman." Rasululloh aytadi, "Qizim, sizga jannat beryapti Robbim. Sizga jannatni to'laligicha hadya qilayotgan bo'lsa, boshqa undan ortiq sovg'a yo'q" desa, "Dadajon, Aliga mahriga rozi bo'lishligim uchun Jabroilga ayting. Sizni la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh degan ummatingizning oxirgisi qiyomat kuni jannatga kirmasa ekan, mahriga rozi emasman." Ya'ni siz bilan bizni jannatga kirishligimizni mahriga so'rab olgan. Siz bilan bizni jannatga kirishligimiz. Shuning uchun Rasululloh aytadiki, "Qizim, bu so'ragan tilagingiz bilan siz jannat ayollariga sayyida bo'ldingiz. Jannat ayollarining sayyidasi bo'ldingiz" deydi. Shuning uchun Fatima radhiyallohu anha onamiz, Hadicha onamiz ham emas, Oysha onamiz ham emas, boshqa onalarimiz ham aynan Fatima onamiz jannat ayollarining sayyidasi. Sayyidasi degani eng kattasi degan maqomga sazovor bo'lgan. Ya'ni tirikligida o'zidan keyin 1,5 ming yildan keyin dunyoga keladigan siz bilan bizga o'xshagan gunohkor, o'zini payg'ambarini tanimaydigan ummat uchun mahri uchun shafaat so'ragan. Hozir o'zimizning qizlarimiz masalan ana shu vakolat bo'lganda nima so'rar? Faqat dunyo so'rar. Bir duoing ijobat bo'ladi. Ana shu duoingni qiyin mahriga shu o'tadi desa nima deydi? Boy bo'lib ketaylik. Birontasi qo'pol qilib aytganda onam uni rizo bo'lsin deb qo'ymaydi. Ana shu payt ona esga kelmaydi. Lekin Rasulullohning qizlari bo'libdir, siz bilan biz jannatimiz so'ragan. Bu zotlarda qanday siz bilan bizga muhabbatli ekanligi hujjat bo'ladi. Endi ularning muhabbatiga biz ularni yaxshiroq tanib, muhabbat bilan javob qaytarishimiz kerak.